Diskontda barcha texnikalar uchun Super 0012 aksiyasi boshlandi. Ya'ni siz 12 oyga foizsiz, boshlang'ich to'lovsiz atigi pasport hamda plastik evaziga sotib olishingiz mumkin. Super 0012 aksiyamizni narxlarini boshlashimdan oldin avval sizlarga lokatsiyani yaxshilab tushuntirib o'tay. Lokatsiyamiz Кольцо, eski Marvelni birinchi etajida diskont do'konimiz joylashgan. Konditsioner Aufit 12 talik 12 oyga 389 mingdan. Холодильник Premier 222 oq rangidan 12 oyga 239 mingdan. Yoz yaqin, Qurbon hayiti yaqin, diskont ham yaqin. Ushbu muzlatgichni arzon narxlarda olib ketishingiz mumkin. Muzlatgich Premier 204 12 oyga 299 mingdan. Televizor Premier 55 taligi, buni kattaligini qaranglar. Futbolni yaxshi ko'radiganlar, serialni yaxshi ko'radiganlar bemalol mana shuni olib ketishinglar mumkin. Atigi 399 mingdan 12 oyga. iPhone 17 Pro Max 256 gigabayt. Xohlagan 3 xil ranglar bor, 12 oyga 2 millioni 199 mingdan. Samsung A57 128 gigabayt 598 mingdan 12 oyga. 9 kilolik kir yuvish mashinasida kir yuvish maza bo'lsa kerak a. LG 9 kiloligi qora rangidan 799 mingdan 12 oyga. Bundan tashqari 12 oyga 289 mingdan ham kir yuvish mashinasi xarid qilib olishingiz mumkin. Konditsioner Premier 12 talik Eluna 329 mingdan 12 oyga. Super 0012 aksiyamiz 13 maydan 22 maygacha davom etadi. Diskont, okay. Diskont, okay.